Assalomu alaykum, Amerika ovozini kuzatib borayotgan qadrli muxlislar. Xalqaro hayot dasturi okean ortidan o'z efirlarini davom ettiradi. Global maydonlarda e'tibor markazida turgan voqea hodisalar sharhi bilan men Dilshod Asadullayev. Quddus sharqidagi shifoxona palatasi falastinlik ayollar va ularning chaqaloqlari bilan to'lgan. Ayollardan biri 7 yil deganda egizak farzand ko'rgan. Ahvoli og'irlashganida G'azoda hali urush boshlanmagan edi. Shifokorlar ayolni Quddusga yo'lladi. Bugun uning Abdulloh va Uday ismli egizaklari 5 oylik bo'ldi. Pahlavonlar sog' salomat. Jozi hakaliyaha iz inti Agar G'azo shimoli xavfsiz bo'lganida birinchilardan bo'lib o'z uyimga qaytgan bo'lardim. Afsuski unday emas. Erim farzandlarini hali ko'rmagan bo'lsa-da ortga qaytmasligimni so'radi. Farzandlarimga yegulikni qayerdan olamiz? Qo'rqaman deydi u. Isroil muolajasi yakunlangan falastinlik bemorlarni G'azo sektoriga qaytarish to'g'risida qaror chiqargan. O'tgan hafta go'daklar, ayollar va saratonga chalingan 11 nafar falastinlikni Isroil armiyasining maxsus bo'linmasi G'azoga yetkazib qo'yishi kerak edi. Shifokorlardan iborat huquq faollari va Isroilning huquqni himoya qiluvchi ikki tashkiloti Isroil Oliy sudiga apellyatsiya kiritdi. Sud qaror izohlanmaguncha bemorlarni G'azoga qaytarishni 30 kunga to'xtatdi. Saratonga chalingan Xalid Said G'azodagi yaqinlaridan xavotirda, biroq sektorga qaytsa muolaja olish imkoni yo'qqa chiqishini aytadi. G'azo vayron qilingan va o'ta xavfli, davolanish imkoni yo'q. Qizilxoch bemorlarni sektordan olib chiqar ekan Isroil bizni G'azoga qaytarish payida deydi u. Isroil G'azoga faqat muolajasi yakuniga yetgan bemorlar qaytarilishini aytmoqda. Biroq huquq himoyachilari bemorlarni urush zonasiga qaytarish xavfli ekaniga urg'u bermoqda. Kimyoterapiya va radioterapiyadan keyin yana 2 oy muolaja olinmasa, organizm zaif bo'ladi, immunitet ham pasayadi. G'azoda tibbiyot tizimi ishdan chiqqan, shifoxonalar faoliyati to'xtab qolgan. Shifokorlar katta hajmli ishni yelkasiga olgan. Saratonga chalinganlar xorijga jo'natilmoqda deydi shifokor. Falastinliklarning Isroil shifoxonalaridagi muolaja xarajatlarini Falastin muxtoriyati qoplaydi. Shifoxona direktori doktor Fadi Atrash ayrim falastinlik bemorlar muolaja paytida oila a'zolari va uylaridan ayrilganini aytadi. Unga ko'ra, bemorlar eng kamida G'azoda sulh tuzilgunga qadar shifoxonada qolishi kerak. G'azo har tomonlama halokat yoqasida. Na taom, na elektr, na suv, na yashash uchun sharoit bor. Saratonga chalingan qochqin urush ketayotgan, resurslar yetishmayotgan joyda qanday kun ko'radi, deydi u. Doktorning aytishicha, G'azoda urush boshlanganidan buyon 750 nafardan ziyod bemor Isroil shifoxonalariga yuborilishi rejalangan edi. Ularning ayrimlari arab mamlakatlariga jo'natilgan, ayrimlari hech qanday muolajasiz G'azoda jon saqlashga majbur bo'lmoqda. Kelajagini bu shahrda quran Turkiyada 31 mart kuni mahalliy saylovlar o'tadi. Prezident Rajab Toyyib Erdo'g'on o'z partiyasidan Murat Kurum Istanbul meriga aylanishidan umidvor. Kurum istanbulliklarni zilziladan himoyalash uchun 500,000 yangi uy qurishni va'da qilmoqda. Istanbulning amaldagi meri, muxolif CHP partiyasi vakili Akrom Imomovlu AKP Istanbul hokimiyatini qayta egallasa, arxitektura nazorati yo'qolishini aytadi. Saylov yechimini kutayotgan muammolar uchun muhim deydi u. İmamoğlu'nun 2019 yıl saylovidagi g'alabasi shaharda Erdo'g'onning 30 yillik hukmronligiga yakun yasadi. Muxolif partiyalar ittifoqi saylov natijasini hal qildi. Biroq o'tgan yil prezident saylovida Erdo'g'onga mag'lub bo'lgan ittifoq parchalanib ketdi. Opposition coalition has fragmented. Muxolif partiyalar koalitsiyasi tarqab ketgan. Merlikka da'vogar ko'pday. Murat Kurum yangi siyosatchi sifatida xatolari bor. Akrom Imomovlu bir qadar oldinda va yaxshi imkoniyatga ega deydi ekspert. Imomovlu'ning saylovoldi kampaniyasi elektorat ittifoqini tiklash ilinjida kurd saylovchilariga qaratilgan targ'ibot videolarini e'lon qilgan. Ekspertlar nazdida o'tgan yil mag'lubiyatidan keyin ham hanuz tarqoq qolayotgan saylovchilar birlashsa, Erdo'g'on bilan kuch sinashish mumkin bo'ladi.
Mahalliy saylov muxolifat qayta birlashib, eng kamida yirik shaharlarda tiklanishiga umid beradi. Ayni damda muxolifat o'zini kelgusida ijtimoiy, siyosiy o'zgarishlar bo'lishiga doir umidlarni himoya qilishi lozim deydi tahlilchi. Mamlakatda inflyatsiya darajasi 67%dan yuqori ekan, Erdo'g'on fuqarolardan, ularning qarindoshlaridan Istanbul saylovida faol bo'lishni so'ramoqda. Erdo'g'on Istanbul'da g'alaba qozonsa, muxolifat tarafdorlari saylov uchastkalariga boshqa qaytmaydi. Erdo'g'on xohlasa yana bir prezidentlik muddatiga ham oson erishadi. Imomovlu keyingi saylovda prezidentlikka munosib nomzod bo'lishi mumkin, deydi ekspert. Tahlilchilar nazdida Istanbul g'alabasi Erdo'g'on hokimiyatini mustahkamlaydi. Imomovlu'ning g'alabasi esa Erdo'g'onni mag'lub etish tomon muhim qadam bo'lishi mumkin. Nadya Talakonnikova ayollar isyoni deb nomlangan ko'rgazma muallifi. Rossiyada 16 oylik qamoq jazosini o'tagan Talakonnikova 2012-yil diniy taqiqlarga qarshi namoyishi uchun panjara ortiga tashlangan. Jazoni o'tar ekan qamoqxonadagi og'ir sharoitlar tufayli ochlik ham e'lon qilgan. Los-Anjelesdan so'zlar ekan, Rossiyada ayol mahkumlar taqirlanishini aytadi. Rossiya propagandasining muxolif qarashlarga qarshi nafrati ayollarga kelganda 2 karra oshadi. Bizni sharmanda onalar sifatida tahqirlashdi. Bu agressorlarga xos xususiyat. Farzand tarbiyasi bilan shug'ullanish o'rniga qamoqda o'tirganimizni yuzimizga solishdi, deydi u. Los-Anjelesdagi ruslar diasporasi faollari to'planib, vatanlaridagi ayol siyosiy mahkumlarga maktub yo'llab turadi. Xususan Kseniya Karelinaga ham. Karelina o'z oilasini ko'rgani Rossiyaga borganida hibsga olingan. Aybi Ukrainaga yordam fondiga pul yo'llagani. Bu ishi uchun u 20 yilgacha qamoqqa hukm qilinishi mumkin. Maktub yo'llayotgan faollar o'z yaqinlaridan ham xavotirda. Uning o'rnida o'z ona vatani, yaqin qarindoshlari bilan rishtalarini tiklash istagida Rossiyaga boradigan mening qizim ham bo'lishi mumkin. Uni ham ijtimoiy tarmoqlardagi oddiy posti uchun chegarada hibsga olishlari mumkin, deydi faol. Anastasiya Rossiyada 6,5 yillik qamoq jazosini o'tayotgan Viktoriya Gonchirova haqida so'zlaydi. Mahkum ijtimoiy tarmoqlarga Ukrainadagi ultra o'ngchilar ramzini joylaganlik va ekstremizmni targ'ib qilganlikda aybdor deb topilgan. Mahkumlar dunyodan uzib qo'yilgan. Ular qaysidir qilmishlari uchun adolat qarshisida gunohkorday his qiladi o'zini. Biroq siz aslo xato qilmadingiz. Siz bir qahramonsiz, deyilgan maktublarimiz ularga dalda. Rossiya hukumatı ularni dunyodan uzib qo'ya olmaydi, deydi suhbatdoshimiz. Anastasiyaning aytishicha, Rossiya qamoqlariga maktub yo'llash uchun tuzilgan ro'yxatda ayol mahkumlar soni bir oyda 63 nafardan 86 nafarga yetgan. Azizlar, bizni muntazam kuzatib borayotganingiz va dastaklaringiz uchun sizga Amerika ovozi jamoasi nomidan minnatdorchilik izhor etgan holda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Dasturimizga kirmagan ko'plab xabar va sharhlar bilan amerikaovozi.com sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda batafsil tanishib boring. Omon bo'ling. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti. Yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin. AQSH poytaxtidan men Shohruh Hamroh. Salom. Sizlar bilan men Dilshod Asadullayev.